Sotuvimizda 2013-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes-Benz CLS 350 Banam. Mashinamizning probegi katta emas. Narxini sirasi aytaman, $25.500. Mashinamizni ofitsialniy rastamojenniy qayta jihoz emas. Kimga qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Mashinamizni bitta obzor qilib beraman, tomosha qilinglar. Buni rangi ham необычный, hammadan ajralib turaman deganlar uchun zo'r variant. Ko'rishingiz mumkin. Mana katta diskalarda opornilarni ham ko'ryapsizlar, полный perforatsiyali. Mashina zo'r. Diskalari ham o'zining rangiga yarashib turibdi. CLS 350 Banam. Mashinaning endi mana slipoy zonasi bor, pamять sideniyasi bor, abagrev, klimat kontrollari bor. Desam endi Mercedesga bunaqa narsalar bo'lmasa, uyat endi. 70.000 kilometr yurgan mashina 2013-yilga zo'r bu probeg. Ko'rishingiz mumkin. Salonlari ham dodda turibdi. Orqa salon ko'rinishlari ham cho'tki. Bezramchli oynalar. Mashinaning ovozini bitta eshitiraman, bitta baho berasizlar.